Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'liqlar yaxshimi? Shavot Pir mol bozorindamiz. 9-aprel, haftaning 3-kuni. Katta ho'kizlarni narx-navolarni ko'rib chiqamiz. Qaranglar, katta. Oh. So'rashqasa oldim buni. Nechadan? So'rashqasa nechadan bo'ldi? Bu mal 60'da 20 kilo aldım. 60'da 20 kilo. Skidga. Oh. Tarozi nasıl? Suyet yo'qmi? Boshqa o'lchaydi lekin. Bu yerda yana bir gigant ho'kiz. Buni savdosi necha kilo turibdi ekan? Bu necha so'm ekan bu? Necha so'm aytyapti bu? 70? 70 million. Bo'yina qaranglar, bo'yina. Jonivor. 70 million dedilar. Yana og'la, mola qaranglar. Dahshat. Bloger eshitmasin-da. Nechadan? Nechadan so'rayapsiz? So'ysa 100 ming so'mdan so'radi. So'yisha 100 ming so'mdan. Живой 60 ming so'mdan. Живой 60 ming so'm. Obunachilar, endi 60 eng chempion baho bo'lganda aytib o'tamiz. Shundan katta mollar foizi ko'p beradigan mollar shundan baho bo'ladi. Hamma mollar u bahodan emas. Kichkinarog'i yoki ariqrog'i, kamroq foiz beradigan mollar u baho bo'lmaydi. Eng kattalari go'shtli mol, keyin yog'li, yog'siz ham qaraydilar. Shunday mollar bundan baho bo'ladi. 60 ming so'mdan живой vesini. Ha shunday. Agarda rostdan ham, "O, meni molim shunday" desangizlar, to'g'ri bo'ladi shunday baho. Mana 50 ligini qaranglar buni. Ko'p odam aytadi, shu bozorda ulli mollarni живой vesini ko'rsatgan vaqtda shunday mollarni bahosini aytganda kichkina mollarni ham shu bahodan aytadilar dedilar. Mana jonivor. Simentalni zo'ri. Dumbaga qaranglar, bu orqaga chiqib ketgan bu yana. YouTube'a qo'yamiz, YouTube'a. Xiva bozor. Qani? Yana savdo. 200 ming so'm mashin puli. 23 ta berib o'zim 23. 23 dan 200 ming so'm siylangda turibdilar. Shunda 22 million 800 ming so'm bo'ladi. 23 ni bering dedi egasi. 200 ming so'm qolib turibdi. Messi ho'kiz bu. Qani, bundan bir savdo. Necha bo'latir? Assalomu alaykum. Necha bo'latir? 30 da aytilib turibdi, 25 i so'ralib turibdi. Sal kami bor ekan 25 ni. Yana. Yaxshi-ku bugun. Savdolar bu yondan bir savdo bo'lib turibdi. Bu yondan bir savdo bo'lib turibdi. Qani necha bo'latir og'alar? Necha so'm bo'latir? Assalomu alaykum. Buni 21 ga so'rab turibdilar. 100 ming kam 21. 500 kiloga. 500 kilo. Orgini salkam 25 ga so'rab turibdi dedilar. 42 dan chiqib turibdimi живой? Bunikimi? Satildimi og'alar? Necha bo'ldi? 21 million. Bu ne bunun derisi? Nechga ekan bu? Shittada yotgan. Yaxshi, yetdik. Shved bilan Navparoda bog'a. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shveta Galishtin. Shved bilan Galishtin chatishgan. Necha so'm aytib tursiz? 38. 38 million aytiladi. Öküz. Yine. Necha bermay tursiz buni og'a? 29,5 million. Yarımını qo'shsalar berjak sutini takizatib. Yo'q, o'tadi. Ha, 30 da o'tami? 30 dan. 32 million bo'lsa beriladi. Itmuti? Ena. Doim it muti beraman dedilar buni. Gap yo'q. Yaxshisiz. Bo'ladi. Savdolaringizni bersin o'g'lim. O, e'tibor bersak, chaya tashlabdilar-ku. Endi e'tibor berdik hali. Chaya tashlabdilar, normalniy yomg'ir yog'ganda dim chitta bo'lmaydi. U chayami, roshmi ya bu? Ha, chaya bir dars bilan aralashib shunday bo'pti. Yaxshi. Xo'p. Hozir ikki terazi keladi, bir soatdan keyin yana Qani savdo pishdimi og'alar? Assalomu alaykum. 3000 debdi so'radi. So'rabmisiz? Yo'q, 27 ni berdik. 27 million. Yo'q. Aytilishi necha bo'ldi bunaqa? 28 aytildi. 27 so'ralib turibdi, karakatchilik etib turibdi bu. Yo'q, axir to'g'ri ku. 28 aytilsa, 27 so'ralsa darrov berib bermaymi axir? Bermayapti shuni. Bermayacak. Asa 27 yarimni beraman. bitari 28 ang shunda. Doyi bitarini aytib turibdilar ekanda shunda. Yaxshi. Necha yarim dedilar? 17. 17. Yaxshi. 17, 17 yarim degandim bo'ldilar. Xo'p, qani? Aka mol sotmoqqa kelibdilar. YouTube'a tushacak ki. Ana, ana, ana. Oh, hey. Baktım dedi, mehnat ettim dedi. Tarazi yandimi ya? Qani? Tarozidan ko'ramiz. Tarozida svet yo'q deb turadilar. Sigirni 17,5 dedingizmi? 436 kilo ekan. Qisirmi bu? Qisir. Qisir 436 kilo 17,5 million. Qani? Ben görmün kaldım. 436 kilo. 316 kilo. Necha so'm bo'ldi ag'a bu? Ha, tart tart. 13 13 Tart tart tart. 13 dedilar. Zerede bu hafta tartalım onu. Ekkeleli ekkeleli. Kimniki bu ag'a, siznikimi? Yok yok yok. Satildimi ekan? Meniki, men beraman. Bo'ldi, maqsad 535 necha so'm bo'ldi ag'a? 28 million 535 kilo. Ha. Ekke ekke usta ekke tarttırın. O sığın ölçemedi o gerek. Ben bilim ben önceki bir ölçüdür. 435 kilo. 437 kilo ekan. Necha so'm bo'ldi ag'a bu? 19. 19 million qisirmi? 19 million 437 kilo. Ana. Qani? Mollar uchirtda turadi, svet yo'q ekan tarozida. Shuna. Qancha so'm bo'ldi bu? Gel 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 gel. Dur. 445 kilo. Puli ma'lum emasmi buni? January. Pulini aytmadilar. O'ylab qo'yganmanki ben. Go'sht. Go'shtli mol. Yaxshi beraman, ben beraman. Siz shuni beraman deb turma. Beraman ko'rsating. Chiqar. 480 90 kilomi? 490 kilo. Ova. Necha so'm bo'ldi bu og'a? 57. 57 mingdan. Skidka bormi yo'qmi? Yo'q. 5 skidka. Bir yaxshilik. 480 mi? Skidka bor-da, bu 57 dan buni skidkasi bormi? 490. 90 60da ketib tur. Bas. Yine arkalarından ko'rsatdi yine. Semizlikini ham ko'rsatdi. Biring oraya qo'ying axir, ya bu yoqqa o'ting. Ya durun. 92. 92 ha qara, 92. 92 emas, 92 dana. 92 dedim. 490 kilo. 57'dan dedilar. 400. 490. Qani ko'raylik, ya. 405 kilo. Nechadan olyapsiz buni? Nechadan? Nechadan dayı? Yaxshi keldi lekin. Qani? Bermanglar. 613. 615. Dur, tın kaçadı özü. 15, 15. Dur, neçe? Dur, dur, demin dur. 613 kilo. Necha so'm bo'ldi bu? 53 ming so'mdan. 53 ming so'mdan 10 kilosi ketgan bu. Ha, bu necha so'm bo'ldi ekan? 480. 486. Necha so'm bo'ldi? Sotilmadi o'lcham. Sotilmadi. 486. Berver, beraman, ey, berver. Berver, necha? Beraman, beraman. Beraman, Qaysi kanal Xiva bozormi? 467 kilo ekan. 9. 469. Necha so'm bo'ldi bu? 54 ming so'mdan sotildi. 469 kilo geldi bu. 480 kilo. Necha so'm bo'ldi? 26. 26 milyon. 480 kilo 26 milyon. Bir de qistaqda aparata girib bo'lmaydi kalkulyatora. Necha so'm bo'ldi? Sotilmadi, sotilmadi. Sotilmadi. 405. 405 mi? 403 kilo. Bu mu? Ha, bu go'sht. 700. Ora oxirari bor. Bitta bo'ldi, aylan. Aylan, aylan. Uzr, uzr, uzr. Chosh boshatdi-ku bu jonivor. Semiz mol. 680. Ey og'ir bosar bu. 600 aranda bu. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, ver, ver. 680. 700 o'tib ketdi u. Hey, demang, Kim, demang. hech kim. Yo'q, hech kim. 700. 730. To'la. Bo'ldi, bo'ldi. Che. 720 kilo. Tarazini topolmadim. 720 mi? 730 mu? Necha so'm bo'pti bu? Sotilmadimi? Sotilmabdi. 730 kilo geldi. O bu ne bu? Kalmik parodami bu? Shoxga qaranglar. Kalmik degan paroda bu. Lekin qizil bo'lar edi bu. Necha so'm bo'ldi sotildimi bu? 425 kilo. 425. Sotilmadi mı? Sotilmabdi hali. Qani? 450. 542 kilo. Sotildi mi bu? Necha bo'ldi? Necha? 29 milyon 700. 542 kilo. ...391. 390. 310 oldu mu dayı? 390. 52'den 391 kilo geldi. 52 ming so'mdan berildi. Живой веси. Qani? 374 kilo ekan. Necha so'm bo'ldi ag'a bu? 18,5 million 374 kilo. Ana, пока o'sha yerda turgan mollarni o'lchab bo'ldik. Mana like bosib beradigan yeri keldi obunachilar. Tirs like. Ana. 463 kilo. 467 geldi-ku. Necha so'm bo'ldi bu ag'a? Yipa. Endi 69 geldi. 467 mi? İyi bir. Necha so'm bo'ldi bu? Necha so'm bo'ldi? Necha so'm bo'ldi dayı? 50'den? 50'den dediler. 520 520 Necha so'm bo'ldi? 52 ming so'mdan. 526 kilo. Oh, qaning, qaning. Bu katta. Barakat topmaysan, iltimos. 600. Gol. Ag'a necha so'm bo'ldi? 35 million. 702 kilo ekan. 702 kilo. 35 milyon. Qani? O'rtacha variantlardan bir 400 kilo atrofida. Ha, 20,5 million bo'pti. 396 kilo ekan. 400 kilo atrofida. Birini aytdim hali. Bir dana kilosini taxmin aytadi. Ho. 440 kilo. Vandan telefon pulini so'rajak edik-ku. Yaxshi mol o'lchanib turibdi, 90 ming. Satildimi ag'a bu? Hozir uka 570 573 kilo. 73 ga qo'yavering, 73. Necha so'm bo'ldi ag'a? 573. 54 dan. 54 ming so'mdan живой vesini. Bu rang bu satildimi? 43 oldu bu. 43 millionmi? Diklar 43 million, ay. Qachar 301 kilo ekan. Bu necha so'm bo'ldi ag'a? Satılmadı. Satılmadı. Burası kilosuna çıktı. Hı. Çekla geldi. 13,5 soatla. 300 300. 13,5 bermabdilar buni 301 kilo. Sen araka tart. 360 gül verseniz değil mi? Çek terazi bul. Ha? Terazi 10 ming yo'q şimdi. Necha bo'ldi bu? Alınmadı. Yaxshi. 380 kilo ekan bu. Hayrat, berma. Baba bermang buni qarab. Bu satildimi? Semental sotilmabdi. Sigir satildimi dayı? Yo'q. Satılmadı. Buncha kilo chiqdi. Torting. 285 kilo. Hop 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 hop. Şu. Shunda buni 42 million dedilarmi? 730 37 38 8 38. Necha foiz beradi? 60 berish kerak. 60 65. Chekila. 629 kilo. Necha so'm bo'ldi ekan bu? Sharbat desak hozir aytmay ketib qoladilar. 600 630 30 29 atrofında. 64 dan beribdilar buni. 64 ming so'mdanmi? Go'shtli bo'lgani berganlardan bo'lang. Sakramas. Qana, biz ham choy. 30 to'shni. Ana 630 kilo. Yana chiqaring. Jonivor. Nechadan bo'ldi bu? 64 dan, lekin shunday semiz bo'lsa obunachilar qimmatbaho bo'ladi. Go'sht bo'lsa qaranglar buni boqilganida 64 dan. Ov. Necha berasiz buni? Arzonroq berasizmi? Necha bermadingiz? 36 ga so'radi bozor, bermadik. 36 million. Havo 99lik 332 1171 ikki dishni endi chiqardi, 3 hafta bo'ldi. Adres? Urganchda Raycenter. Urganch Raycenter. Mana, yaxshi. Xo'p. Bu Greyfurt taraziyami? Satdingizmi? Satdik. Nechadan? 25 millionmi? 25 millionga sotildi. Yalnız живой вес i necha so'mdan tushadi ekan? Necha so'm bo'pti bu 450 kilo? 25 milyon. 475 kilo. 475 kilo, 25 milyon. Нормально. Xo'p, bu mal kimniki edi? Bilmadik bunu. Xo'p, keyin bu yondagi mollarni ham bir qator ko'rali. Bu qoralar kimniki ekan bular og'ir? Siznikimi? Necha so'm ekan? 35 milliondan. Katta öküz ekan bular. Bo'ylar baland. 35 million dedilar. Xo'p, bu yandan necha mollar bor ekan? Odam ko'p edi, birodar. Bu necha so'm ekan? Daniyar kassob. 50 million. Salom alaykum. Yaxshimi? 40 million berdim. 50 million aytildi, 40 million so'raldi. Berasanmi jo'ra? Vur. Men eshitdim. Bu hozir o'lchangan molmi bu og'a? Ya boshqami? Boshqa. U boshqami? Ya shunday bir ola o'lchangandan bo'lmadimi? Yaxshi ko'ramiz, boshqa variantlarni ko'ramiz qani. Messini boqilgan zo'r varianti. Necha so'm og'a bu? Bu 37 30 million aytilishi. Messilar shundaylar o'rtacha baho necha bo'lib turibdi живой вес og'a? 51 52. 51 52 ming. Dim semizining. 60. Bularniki Messi. Vallahi. 53 dedilar. 53, 54 endi dim go'sht foizi ko'p beradiganini ko'rdingizlar bahosini. Xo'p. Bu yoqda boshqa savdolar yo'q. Bular kimniki ekan? Bularning egalari. Katta savdo ekan-ku, banda ekan. Katta savdo, banda ekan-ku, katta savdo. Qaysi molni so'rab turibdilar, xola? Shuni. Necha bo'lyapti? Yaxshimisiz? 29 million so'ralib turibdi. Necha bo'ladi? Necha beraman? Beringlar. 28 million. $28,5 million. O'zi og'a 29 so'rab dedingiz. 29,5. Boring, u savdo ham ishindan bo'lib chiqadi 29. Endi qaytadan boshlandi. 30 ham beraman dedilar. Bunday demang ota. It muti beraman dedingiz-ku. Ya it muti beraman dedingiz-ku. 32 ga sotdilar. $28,5. $29dan 200 ming so'm silismi dedilar. 29'ing ham yo'q. Sataman. Ben 29'a bo'lsa. 500 ming so'm xudo bersin. Doğru. Xudo berarsan. Uning yaxshi. Ama berganini tashlab qo'ysam xudo berarsan. 29 bo'ldi shunda. Bir qoziq ham beraman sana. Voy voy. Ipini olmaysizmi desalar qoziq ham beraman dedi. Endi qo'shimcha ipi bor ekan. Qo'shimcha ipini Azonda 29 alma yavarlar. Ha, buni 6 oy ishi bor, buni qani qaraman ko'ring. 6 oy bor. Men 2 yil boqqanman, 3 yil boqqanman buni. Sen 6 oy boqqanman. Ölçem almaz. 52'den veremem. Bana ölçem al. 45'ten beri. He? He, urada, urada. Oh. Ben yol açtım duruyorum. Pazardan çıktım diyorum. Erkek olsan. Ha, 29 milyon oldu. Geldi şuradan bir nesne. 27 milyon. 28. 6 ay bak. 6 ay bak bizim alamasın. Aytgan balana ayt gelemem. Sen pes getirme. Bağbek şu yerden bu. Al. Al Bağbek be. He, şu yerden bu be. Çekin. Buni savdosi pishib turibdi hali. Buni so'rashkasini so'rab turmoqchi. Kızdırma ben doğru. Ol 52'den ölçe bak. 45 dan. Geçmiyor bu. Sigirni so'rab turibdilar bu baqadan. Sigirni olaverdan. Buning yaxshisi bo'ldim. Mana boqib bir yedirib ichib bir rahmat aytamiz. Shuni aytaman bilmayman. Boladan yengil. 600 kilo yuva yeysi, Asosidan nima chiqdi? 612 kilo chiqdi, 12 kilo qaytaman 600. 612 kilo chiqibdi. 31ni ber. 12 kilosini qaytaman dedilar. 600 kiloga ber dedilar. 31ni ber. 52 ming so'mdan. Bo'ladi ekan. Berayman emas. Boyata bering. Erkak da beraman men. Ya dur. Ya yaqinlisini qara 1 metr keladi. Suyak ku. Sinek bo'lsa sen ham sinekga sen tursan-ku. Ha sinekni olib tasha. Ketasan. Yaxshi berasizmi? Bo'sh holda to'yib Bo'ldi berasizmi? Molni yeti yo'q-ku, dersi yopishib Ha yetti sen mindir. Mana shu vaqtga sen mindir endi hozir. Shohbo'g' aka uchun ham rahmat sizga. Necha bo'ldi, necha bo'ldi? 20 million. Shuni borasan bu. Yedi gram bak. Atam ekkan bo'lmasa bering buni yashilli. Bering. Ota berasizmi? Ağa yok 31'ni veresen olasan kim kaysın kocayın odan var yine. 32 yani dedi. Bu yerda xo'jayin siz. Yok 31 kaysın sana alıp git. Yo'q, satsan sotaying ota. Bosh. Yemesen içmesen üye var yine bir geç boş ver. Shilpangcha keldi, shilpang. Ota berasizmi? Tanishlar bor, qo'ng'ish, bojami qo'ng'ishisi. Yaxshi. Buni savdosi chiqajak. Bu kattani ko'rali. Nechadan so'rab quloqdan gap bo'lib turibdi. Oh, anaqa. Xo'sh, xo'sh. Qani nechadan bo'ldi, nima gap bo'ldi? Nechadan bo'ldi ekan, sotildimi? Yo'q, bu. Shu 520 ga. Yo'q, olimda 25 million. 25 million? 520 kilo. 50 ming so'mdan ham tushmay qoldi. 520 kilo. 50 ming so'mdan ham. 520, necha 20 million? 25 million. 25 millionda. 500 kilo kelganda ham 50 ming so'mdan tushadi. Ziyod keladi. Savdo pishdi. Nechadan 50 nechadan dedi? 54 dan bo'ldi. 54 ming so'mdan. Ziyod nechadan ziyod chiqsa? Atag'a nechadan ziyod chiqsa 100 ming so'm. Nechadan ziyod chiqsa 100 ming so'm. 54 mingga ag'a 100 ming so'm qayrim bor dedim. Tamom. Ha. Yo'q, 5 skidga 100 ming so'm qaytib beradi. 54 ming so'm. Hop. Bu satıldı mı ekan? Bu satıldı mı? Bu satıldı mı ağa? Satıldı mı? Necha kilo geldi? Necha geldi? Necha? 730 kilo. Qani Ataxonning moli necha kilo geldi? 7 kilo yo'q yana. 598 mi? Ha, 498 kilo. 54 ming so'mdan ko'paytiradi, 100 ming so'm qaytib beradi ekan. Ana. Bu simentalning bahosini so'ramadik. Buni necha so'm aytdingiz, og'a? 50 so'm deb turibmiz. 50 million. Necha berilmadi? 43. 43 millionga berilmadi. Живой вес nang? 730 kilo geldi. Puli. Ha? Живой вес i necha so'mdan so'raldi? Bo'lsa 57, 58. 57, 58. Yaxshi. Necha bo'ldi bu? 22 million. 22 million. 22,5 mi? 22 mi, og'a? 22 600 ekan. 450 kilo. Bering 10 so'm. Yordi. Ha, 432. Dedim 50 keldim. Buna 432 532 keldi. 450 kilo. Ha, ana endi to'g'rilandi. 449 ana. 49. 450 kilo. Og'alar bu molni 70 million aytdilar. Gigant simental 70 million aytildi. Buni 63 ming so'mdan so'ralib turibdi, dumbaga qaranglar. Bu yerda bir simental o'lchanyapti, sotildimi yo'qmi ekan. Bu sotildimi, og'a? Minsin axir, minsin oyoq. 630 kilo ekan. Satildimi bu? Sotilmadimi? Qani necha so'm aytib turibdilar ekan buni? Necha so'm aytildi bu, og'a? 55 million aytildi. 630 kilo. Lekin sotilmabdi. Og'aynilar, katta molni savdosi pishmajak. Shu videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha videomizni like bosib, podpisa qilib qo'yish yoddan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha. 63 ming so'mdan живой вес ini so'rab turadilar buni. Eng chempion baho bir 900-950 kilo atrofida kelib borar bu. Tonna kelami ekan, tonna kelmaydi. Men fikrim endi. Dumbaga qaranglar. Ana. Asa like bosib, kanalimizda yangilar bo'lsa, podpiska bosmaganlar bo'lsa, podpisatsiyani bosib, podpisa qilib qo'ying. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Balkim endi biz videoni yakunlagandan keyin savdosi pishishi mumkin, bilmadim. Chetdan olmadingiz.